Assalomu alaykum. Agar bizni kuzatib kelayotgan bo'lsangiz, demak, siz jangovar sportning ashaddiy muxlisisiz. Fight Club loyihasining navbatdagi mehmoni bilan uchrashuvga xush kelibsiz. Jahon ringlarini larzaga keltirayotgan o'zbek sportchilari orasiga yana bir porlayotgan yulduz qo'shilmoqda. Bu va boshqa yakka kurashlar olamida yuz bergan eng so'nggi yangiliklar bilan ko'rsatuvimizning informatsion blokida tanishib olamiz. 2016-yilda kickboxingning low kick yo'nalishida jahon chempioni bo'lgan va undan so'ng professional kontrakt imzolashga muvaffaq bo'lgan Sherzod Mamazulumov rossiyalik Dmitriy Menshikov bilan kechgan jangida 4 raund natijasiga ko'ra yurtdoshimizning g'alabasi bilan yakunlandi. Bu bilan Sherzod prof ringda eng yuksak natijalarga erishish yo'lida tinimsiz mehnat qilayotganligidan dalolat beradi. Chechenistonda o'tkazilgan aralash yakka kurashlar bo'yicha jahon ligasi bahslari doirasida yurtdoshimiz Nursulton Ruziboyev rossiyalik Igor Bayerga qarshi jang o'tkazib g'alaba qozondi. Mutaxassislar fikriga ko'ra, parterda kuchliroq bo'lgan Ruziboyev bu ustunligidan unumli foydalana oldi. Endilikda Osiyo ligasi chempioni g'alabalar sonini 15 taga yetkazib oldi. Ulardan 3 tasida u raqiblarini nokautga uchratgan. Sportchining fikriga ko'ra, bu g'alaba jahon ligasining asosiy bosqichida ishtirok etishga yaxshigina imkoniyat yaratadi. O'zbekiston boks terma jamoasida bir qator o'zgarishlar yuz berdi. O'tgan dasturlarimizning birida bir Shahrom G'iyosov professionallar qatoridan joy egallaganligi haqida bilib olgandik. Uning ortidan Olimpiya o'yinlari bronza medali sohibi Osiyo chempioni Murodjon Ahmadaliyev va Rio Olimpiadasi ishtirokchisi Jahon chempionati sovrindori Osiyo chempioni Bahodir Jaloliflar ham prof boksga yo'l olishdi. O'z-o'zidan ular qatnashgan vazn toifalarida yangi nomlar paydo bo'ladi. Qolaversa, terma jamoa murabbiylar shtabi endilikda har bir vaznda bir emas, bir nechta jamoa tuzishdi va bu o'rinlar uchun raqobat keskin ruhda o'tishi aniq. Yana bir afsonaviy bokschi 8 vazn toifasida sobiq jahon chempioni Manny Pacquiao'ga Filippin armiyasi zaxiradagi polkovnik unvoni berildi. Bu haqida u o'z Instagram'ida xabar berdi. Shunday unvon qolaversa, senatorlik vazifasini bajarayotganligiga qaramasdan u yana ringga qaytishni ma'lum qildi. Aprelda o'tkaziladigan jangdagi raqibi hali noma'lum. Nomzodlar orasida shu yilning avgust oyida Floyd Mayweatherga imkoniyatni boy bergan UFC yulduzi aralashgan yakka kurashlar bo'yicha jahon chempioni Conor McGregor bor. Pakyaoga kim raqib bo'ladi? Eng kamtarin sportchilarimizdan biri, butun jahon boks uyushmasi kumush kamar egasi Qudratilla Abduqahhorov Fight Club ringiga taklif qilinadi. Unda professional ringda 13 ta jang o'tkazib, barchasida g'alaba qozongan. Ularning 9 tasi raqiblarini nokautga uchratgan. WBC kumush kamari sohibi hozirgi paytda prof boksda o'zbek bokschilari orasida eng yuqori reyting egasi Qudratilla Abduqahhorov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Vau. Avvalambor studiyamizga xush kelibsiz. Bu kamarlar jamlanmasi so'zsiz bu sportchi kimligini aytib bermoqda. Aytingchi, eng zo'ri bularning orasida qaysi biri? Kamarlarning orasida eng zo'ri afrikalik jahon chempioni Charles Manuchidan yutib olgan WBC kumush kamarim. Jahon chempioni yutib olganman. Reytingda 1-o'rinda turadi, jahon chempionatida 2-o'rinda turadi-da. Butun dunyoda. Butun dunyo bo'yicha. Maylimmi? Qo'limga olib ko'rsam, to'g'risi hayratdaman. Ilohim sizga mana shu kamarni oltinini ham nasib qilsin. Endi keling, suhbatimizni o'tirib davom ettirsak. Bu kamarni siz qo'lga kiritdingiz, keyin esa himoya qildingiz. Aytingchi, qay biri qiyinroq, qo'lga kiritishmi yoki himoya qilishmi? Albatta, himoya qilish qiyinroq. Masalan, chempion bo'lgandan keyin uni ushlab qolish qiyin bo'ladi-yu, shu sabab himoya qilish qiyinroq. Buni shu kamarimni afrikalik Charles Manuchidan yutib olganman. Men Bensimasdan 1-chi raundda nokaut holatiga tushib, nokautdan yutganman. Kamarimni shu rossiyalik Dmitriy Mixaylenkoga bilan himoya qilishim kerak edi. U jangim 9-iyunda bo'lib o'tdi. Rossiya o'zining shahrida, o'zining joyida bo'lib o'tdi. Birinchi himoyamni muvaffaqiyatli g'alaba qozondim. Afsonaviy Pakyao bilan qay tarzda jangga chiqishingiz mumkin? Filippinlik Pakyao aprelda jangi bo'lib o'tadi. Shunda u Malayziyada jang qiladi. Meni tanlab qolishi mumkin shu jangiga. Bizning klub Malayziyada. Shu Malayziyada odamlarni boksga chorlab, qiziqish uchun jang o'tkazyapti. Shu bizning klub Malayziyadagi sababli men tanlab qolishim mumkin. Aprelda Pakyao bilan jang qilib qolishim mumkin. Siz o'zingizni
omadli deb hisoblaysizmi? Omadli deb hisoblayman. Professional boks juda ham omadli keldi menga. Havaskor boksda yaxshi natijalar ko'rsata olmaganman. Shu natijalarimni men professional boksda ko'rsatyapman. Havaskor boksda nima uchun omadingiz kelmadi? Havaskor boksda murabbiylarim aytardi, seni boks tushish stiling professional bokslarga o'xshaydi, mo'sh professional bo'lsang shunda yaxshiroq natija ko'rsatasan deb aytardi. Shu havaskor boksda omad deb kelmagan, yaxshi natijalar ko'rsata olmaganman. Professional boksga o'tishingiz anchagina qiziqarli bo'lgan. Nima turtki bo'ldi? Qanday jarayon sababchi bo'ldi? Professional boksga o'tishimga sabab shu Malayziyada havaskor bokslar o'rtasida musobaqa bo'lgan. Shunga murabbiylarimiz jo'natgan musobaqada. Shu musobaqada 4 ta jangimni 4 tarasini nokaut bilan g'alaba qozonganman. Shunda malayziyalik promotorlarimiz ko'rib professional boksga o'tishni tavsiya qilgan. Professional ringga o'tish o'tmaslikni uzoq o'yladingizmi? Uzoq o'ylamaganman, chunki murabbiylarim shu havaskor boksda yaxshi natija ko'rsatmaganimni ko'p aytardi. Sen professional boksda tushsang, shunda yaxshi natija ko'rsatasan, seni boks tushish stiling shu professional boksga yaqinroq deb aytardi. O'ylanmasdan o'tganman. Odatda nokautchilarni puncher deb atashadi, lekin sizga punisher degan taxallus qo'yishgan. Nima uchun? Zarbam kuchli emas, sababdan murabbiylarim, promotorlarim qo'yishgan. Punisher degani kesib shu maydalaydi shunaqa degan ma'noda. Qanday qilib siz zarbangiz kuchli bo'lmasa 9 marta nokautga erishgansiz? Havaskor boksda zarbam kuchli bo'lmagan, hozir professional boksda ham zarbam o'ta darajada kuchli emas. Qandaydir omadli ko'p mehnat qilganman yoshligimda, shularning sababi. O'z-o'zidan savol tug'ilyapti. Sizni kamtarligingiz bu yutuqmi yoki kamchilikmi? Men yutuqim deb o'ylayman. Kamtar insonlarni doim hurmat qilishadi. To'g'risini aytsam, men hayratdaman. Ortingizda kamarlar turibdi, sizni kuchingizni ko'rsatib, qanaqa darajada professional darajada bokschi ekanligingizni, lekin siz baribam zarbam qanaqa darajada kuchli emas deb o'tirganingizga hayron qolaman. Bizga klubingiz haqida aytib bersangiz. Bizning klubimiz Vladimir Boxing Gym klubi Malayziyada ochilgan. Aytdim boya, havaskor boksda musobaqaga borganimizda ko'rib, yoqtirib qolib, shu professional klubga taklif qilishgan. Vladimir Boxing klubimizning birinchi qaldiroq ochimayman. Hozirgi kunda shu klubimizning eng kuchli, eng reytingi yaxshi bokschisi ham menman. Eshitishimizcha ular O'zbekistonda filialligini ochishmoqchi. Klubimiz shu O'zbekistonda o'zini filiali, zallarini ochib, O'zbekistonda o'zimizni boksyorlar kuchli bo'lgani sabab yana ikkita boksyorni bizning klubga olmoqchi, O'zbekistonlik boksyorlarni. Birinchi sababi shu O'zbekistonda havosi, keyin ovqatlari, shular yaxshi. Shu sababdan bu yerda yaxshi mashg'ulot qilamiz. Malayziyada ovqat yomonmi? Malayziyada ovqat yomon emas. O'tta achchiq ovqatlar ko'p. Men o'zim shu achchiq ovqat uncha yoqtirmayman, uncha yolmayman. Malayziyada shu ovqat tomonidan sal qiynalamiz o'tta mashg'ulotlar davomida. Pakyao bilan jang olib boradigan bo'lsangiz, bu jangga qanday tayyorgarlik ko'rasiz? Pakyao juda ham tez sportchi, boksyor, zarbalari juda ham ko'p. Shunga qarshi stillarda ishlaymiz. Yana ham tezroq bo'lib, Pakyaodan ham tezroq bo'lib ishlashni harakat qilib shu jangga tayyorlanaman. Raqib aynan Pakyao ekanligida sizga jangda ruhiy ta'sir ko'rsatadimi? Albatta, ruhiy ta'sir ko'rsatadi, chunki Pakyao juda ham nomdor boksyor. Butun dunyo tanib, janglari ham professional boksda juda ham ko'p. 10 marta shu jahon chempionati kamarini himoya qilgan, juda ham kuchli sportchi. Nahotki xavotir olsang. Shunday kuchli boksyor bilan ringga chiqishdan hamma ham xavotir olib, yaxshilab nasroy qilib chiqadi. Qudratilla, kamtarligingiz menimcha sizning eng kuchli jihatingiz bo'lsa kerak. Bokschi bo'lmaganingizda siz kim bo'lardingiz? Bokschi bo'lmaganimda yoshligimdan военный bo'lishni orzu qilganman. Boksyor bo'lmaganimda shu военный bo'lardim, shu vatanimga xizmat qilardim. Siz hozir ham vataningizga xizmat qilyapsiz. Bizni tomoshabinlar sizni ijroingizdagi master-klassni kutib qolishdi. O'z umrini boksga bag'ishlamoqchi bo'lgan
Muxlislaringiz uchun nimani taqdim etasiz? Muxlislarim uchun, sportchilar uchun shu murabbiyim Ilgar Aliyev bilan lapada qanday ishlash usulini taqdim etmoqchiman. Jahon reytingida eng baland o'rinda turgan bokschimiz Qudratilla Abduqahhorovdan master klass. Qudratilla, bizga hozir qanday uslubni namoyish etasiz? Unaqay sportchilarga shu qanday qilib jigarga urishni ko'rsataman. Keyin 3 talik seriyadami ham ko'rsatamiz. Jab urib, keyin o'n oyog'ini oldiga tashab, jigarga urish kerak. Raqib udarayotganda uni o'tkazib, 3 talik udar urib, raqib urganidan keyin udar otadi, uni o'tkazib, yana kallasiga jigarga urish kerak. Endi shuni tez nimada ko'rsataman hozir. Menimcha bu zarbalar Pakyaoga atalgan. Pakyao bilan tushib qolsam, xudo xolasa. Siz menga bu yerdan o'rgatib tursangiz, men sizni murabbiyingiz bilan o'tkazgan master-klassingizni qaytarishga harakat qilaman. Boksovskiy stokiga turasiz. Keyin oldi qo'lda jab udarni urib, uring jab udarni urib, stokingizni almashtirib, oyog'ingiz oldiga. Demak, oldinga yurishim kerak. Oldinga stokingizni almashtirishingiz kerak. Туфлиды жида онсан болыватты. Джигарге урамыз. Кеген обратно оркая кайтып. Яна он ойобра оркая кайтамыз. Кеген үшталик апперкоттан башлап, боковой, прямой удар урамыз. Сіз урген рақип хам, албатты удар кайтарады. Сіз уны яна өтқазып, яна икі тудар. Маннақам? Қанақам? Уклон, да, уклон қысадан болады. Кейм бұнда? Прямой и яна джигарге урамыз. Ой, judayam qiyin ekan yodlab qolish. Menga shu boshidagi 3 tasini aytsangiz. 1 2 orqaga 3 talik. 3 4 5. Qudratilla, sizga kattakon rahmat. Azizlar, bu Qudratilla Abduqahhorovdan master-klass bo'ldi. Fight Club loyihasining homiysi Buka Boxing. Ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingizdan xursandmiz. Ko'rsatuvlarga chaqirganingizlar uchun kattakon rahmat. Kelgusi faoliyatingizda sizga omad tilab qolamiz. Rahmat katta. Dasturimizni kuzatganlar, ko'rmaganlarga biz haqimizda albatta xabar berishni unutmang. Doim olg'a boring va bizga like bosishni unutmang. Xayr. Qadrli muxlislar, Fight Club loyihasining navbatdagi sonida mehmonimiz Osiyo va jahon chempionatlari sovrindori, Rio Olimpiadasi chempioni, O'zbekiston iftixori, hozirgi kunda professional boksda ajoyib start olgan Fazliddin G'oyibnazarov tashrif buyuradi. O'tkazib yubormang.